Hammaga assalomu alaykum. Ismim Jamshid Rustamov. Spasibo ник orqali Instagramda o'zimni ijodimni olib boraman va bugungi darsda biz Lightroomda va unga qo'shma ilovalarda rasm обработка qilishni ko'rsatib beraman. Ko'p gapirmasdan сразу обработкаga o'tamiz va bizda mana Nikita Presets Lightroom degan Telegram kanal bor. Bu hech qanaqa reklama emas, chunki bu odamni shaxsan o'zim professionalda bilaman. Nikita va buni ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsa отметка qilib qo'yaman, harakat qilaman va bu o'zi presetlarni yasaydigan odam va men ham buni presetlardan har doim o'zimga qo'llayman va o'zimni presetlarimni yasayman. Va eng yoqadiganlardan biri bu mana shu новая обработка degan o'zi har doim post qiladi. Eski ekan, bu 23-yillik ekan, lekin bu nima deydi? Ovqat emas, boshqa narsa emas. Bu bizani zo'r stilimiz. Hozir ham bu stilni men o'zim ishlataman o'zimga. Kim meni kuzatayotgan bo'lsa, bilasizlar. Xo'p, qarang. Ikkita rasm ko'rdinglar. Такой yashil, zernistый va насыщенностьni ochib beradigan обработка. Bu uchun nima qilamiz? Bu uchun menga Lightroom ilovasi kerak bo'ladi va mana shu kanaldan yoki o'zimning kanalimga ham yuborganman. Bunaqa presetlarni mana ko'rsanglar bo'ladi va kiraman. Pastida DNG degan variant turadi. DNG bu nima? Mana shu rasmdan ikkinchi rasmga o'tadi-yu, hamma qilingan обработкасы siz rasmingizga qo'llash mumkin degani. DNG variant. Mana DNGni ochaman va botga kirib отправить. Va botda menda har xil ilovalar chiqadi. Instagram, tam CapCut, lekin menga Lightroom kerak. Lightroomga bosaman va Lightroomda aynan shu rasmni ochib beradi menga. Bitta ahamiyat beringlar. Hozir menda загрузка bo'lyapti. Ustiga bosib tursam, mana. Ya'ni bu rasmni to'liq informatsiyasi chiqib keldi menda. Qaranglar. Svet, ekspozitsiyasi, kontrast. Men kerak bo'lsa o'zimga keyin to'g'irlab olsam bo'ladi bemalol. Keyin svetga kirsam, temperaturani to'g'irlasam bo'ladi bemalol. Оттенок sal pishtiroq qilsam bo'ladi mana. No bu yerda yashil atmosfera bo'lganligi uchun yashil. Bu yerda kerak bo'lsa krivayalarni ham qaranglar, hammasini o'zi qilib chiqqan odam. Va effektida misol uchun bunda ko'proq nimani o'zgartiraman? Effektni zernistost. Слишком zernistый bo'lib ketsa ham odamga uncha yoqimli bo'lmaydi. Qarang, zernosiz ham qanchalik zo'r chiqyapti. Aytaylik, taxminan to'g'rilab oldik. Endi o'zimizning rasmimizga qo'llamoqchimiz. Ikkita variant bor. Birinchisi, uchta nuqtaga bosaman, kopирование настроек. Bo'ldi, chiqdi. Mana hammasi galочка bo'lib chiqyapti. Bo'ldi. Настройкani kopировать qildim, tepasiga bosib. Bo'ldi. Endi o'zimga kerak bo'lgan rasmni tanlab, shunga вставить qilaman. Mana qarang, bu yerda вставить bor mana bu yerda. Ya'ni kopировать qilganingizdan keyin xuddi shu настройкаlarni xuddi shu rasmga va boshqa rasmlarga ham вставить qila olasiz. Xo'p, endi aytaylik, qaysidir rasmni tanlayman. Aytaylik, mana bu rasm, mana oddiy kafening rasmi va boya kopировать qildim-ku. Endi bu yerga 3 ta nuqtani bosib, вставить настройки. Mana ozgina yorulashib ketdi. Endi men buni o'zimga to'g'irlayman. Imенно yoruv bo'lsa nima qilaman? Ekspozitsiyani tushiraman. Kontrast ko'proq qilaman. Слишком isib ketgan bo'lsa, men temperaturani pastroq qilib tushiraman. Va menda o'zi mana ancha odam bashara degan mana ko'p aytaman shu so'zni. Mana do после ancha o'zgardi menda natijasi. Va o'zimga to'g'irlab, keyinchalik men misol uchun krasочностьni ham sal to'g'irlasam bo'ladi. Оттенок sal rozovoyga olib kelib, temperaturani tushiraman. Yo'q, sal ko'paytirib. Ya'ni har bitta rasm o'ziga nisbatan alohida обработкаga talab qiladi. Chunki ochi, men bu lattizni menga tashlab yuboring, men presetni menga tashlab yuboring, men o'zimga qo'llayman. Odam qo'llab ko'rgan taqdirda ham u o'ziga tushmasligi mumkin. O'ziga tushmasdan, voy, menga o'xshamadi desa, nima qilish kerak bo'ladi? Uni mana shu настройкаларni o'ziga, o'z rasmiga qarab to'g'rilab chiqish kerak bo'ladi. Ana tenlarni sal yopaman. Chorni va men bitta misol uchun effektni menga yoqadi, qaranglar. Четкостni 0 qilaman-da. Minus ham aytaylik 30. Qarang, glow effekt ozgina yuvilyapti. Odamga yoqimli kadr chiqadi shunaqada. Svetli oblastka ko'proq qilsam, kadrda oq va tiniqlik ko'payadi. Va mana shu kabi o'zimning rasmlarimga обработка qilaman. Endi qarang, bemalol buni 3 ta nuqta bosib, сохранить копию настроить, ya'ni rasmni сохранить qilsam bo'ladi. Va endi sizga savol tuyulishi mumkin. Har doim Telegramga kirib, Lightroomga o'tkazib, kopировать qilib, вставить qilamanmi siz? Yo'q. Uni osonroq yo'li bor.
Aytaylik, mana shu rasm menga mana shu qo'llangan effektlar menga ma'qul keldimi? Endi nima qilsam bo'ladi? 3 ta nuqtadan bosaman. Создать стиль. Mana создать стиль, aytaylik, meni kafega qildim, ya'ni taxminan kafening muhitiga to'g'ri keladigan bo'lsa, mana kafe. Kafe yashil. Ya'ni menda yashil atmosferali kafe bo'ldi. Галочка bossam, bo'ldi. Stil kafe yashil, добавлен пользовательский стиль. Bu degani qarang. Men ikkinchisiga bossam, mana ikkinchisi. Bu yerda hamma o'zimga saqlab olgan, o'zimga ma'qul keladigan presetlarni saqlab olganman. Ya'ni mana shu 2-3 yil davomida polni qaranglar mana. Menda mamlakat atmosferalar bor. Mana bu atmosfera ham zo'r tushyapti. Glow pink, ya'ni glow pink degani glow effect ko'p, rozovый, ya'ni pushti rang degani. Misol uchun Eniye, misol uchun mana bu jo'lti atmosfera, deylik tachki. Bu misol uchun kafega to'g'ri kelmayapti. Nimaga? Tachki deb yozib qo'yganman, ko'proq mashinalarga to'g'ri keladi. Deylik mana bu chibi, faqatgina oq, qora va ozgina sariq va qizil rangini qoldiradi. Shuning uchun maslahatim, o'zingiz ko'proq izlaning. Sizda tayyor instrument bor va yana sizlarga bitta narsani ko'rsataman. Mana, boyaga presetimizni ko'rsatdik. Hozir boyaga presetimiz mana kafe yashil. Buni o'zini holatiga qaytdi. Endi boshqa rasmni ham обработка bitta qilib ko'ramiz. Qarang, aytaylik, mana bu обработкani qarang. Hop. Bularni o'sha qilib qo'ygan ekanman обработка. Mana shuni qilaylik. Mashinaga men вставить qilaman. Вставить настройки. Mana bo'limiga yaxshi. Sal sovurroq qilmoqchiman. Sovurroq qilib va kontrastni ko'paytirsam, такой chiqadi. Такой необычный vibe и светлые областini ko'paytirdim. Mana уже qarang, qanchalik atmosferaga ega bo'lyapti rasm. Buni saqlanib qilaman va ikkinchi ilovani sizlarga sirni ochaman. Saqlanib ko'p-ku. Nimagadirga saqlanib bo'lmayapti, menimcha bo'ldi. Ikkinchi ilova bizda LD. Mana bu ilova bor. LD degan ilova bor, mana Begin Project. И oxirgi mana shu proyektimni ochaman. Ya'ni saqlanib qilganimman. Bu ilova o'zi nima desangiz, hozir ko'rsataman. Qarang, lightga kiramiz va quyosh nurini qo'shamiz. Qarang. Aytaylik, tabiatda olasiz yoki prosta odam olasiz, kadrga qanaqadir atmosfera, issiqlik qo'shmoqchisiz. Shunaqa paytda nima qilaman? Mana shu yorug'likni olaman, o'rtaga qo'yib qo'ymayman. Misol uchun bu classic light. Classic lightda ko'rasizmi, biz qaysidir binoning ichidamiz. Binoning ichida yonga quyosh qo'yib qo'ysangiz g'alati bo'ladi. Buni ishlatmayman, nimani ishlataman? Soft light. Mana soft light. Oynalarni ichiga qo'ysam, qarang, oynalarni ichiga qo'ysam, как будто бы u oynaning ichidan quyosh chiqayotgandek bo'ladi. Qarang mana. Уже ajoyib effekt. Готово. Ushlab turaman. Уже ajoyib. Lekin buni men misol uchun sal yorug'roq qilsak bo'ladi. Misol uchun mana bu kabi. Va softness bor. Softnessni ko'paytirsam, qarang mana такой необычный glow effect bo'lib qoladi. Ozgina softness qilaman. Menga bo'ladi shu va temperaturasini ko'proq ya'ni tabiiy quyosh rangi olib keltirishga harakat qilaman. Xo'p, mana temperatura bor. Mana sal olib keldim va kontrast. Kontrast bu kerak emas joylarda, ya'ni слишком ko'paytira olmaydi yorug'likni. Mana mana shunaqa joydan qo'rqsangiz bo'ladi. Mana уже bizning atmosferamiz qarang qanchalik ochildi. Bo'ldi. Ya'ni bu ilovani juda ham ko'p tiklab, juda ham har xil yorug'liklar qo'ysangiz bo'ladi. Mana men hozir tekinda ishlataman. Uni обязательно pulligini ol degan narsa yo'q. Lekin bu sizga pul olib kelyaptimi? Bu sizga ijodingizga qanaqadir o'rin qo'shyaptimi? Bundan pul ayash kerak emas. Ko'p-ko'pdan Lightroomdan, mana shu LDdan va boshqa ilovalardan. Kerak bo'lsa, bizda yana juda ham ko'p ilovalar bor. Mana mashalarni men o'zim ishlataman. Screenshot qo'ysangiz bo'ladi. Bo'ldi, готово. Галочкani bosaman. Format JPEG Max. Bo'ldi. Menda уже deyarli tayyor atmosferaga ega rasm ham tayyor bo'ldi. Bergan ma'lumotim sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, juda ham xursandman va yana bitta maslahatim, ko'proq izlaning, ko'proq yangi ilovalarni torting va ularning ichida o'zingiz kerak bo'lsa tiklab o'tiring. Odam o'zi izlansa, shunda muvaffaqiyatga yetadi. Sizlar bilan spasibo, ya'ni Jamshid Rustamov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Bo'ldi, shunaqa qilamiz. Okay, katta rahmat.